Elhamdülillah, assalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbimiz Allah Ta'ala'ya bir adet hamdü sanalar, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ye durudu salavatlar bülsün. Faziletli bu ayyamlarda, barakatli saatlerde, Allah Ta'ala'nı bendelerge fazıl kılgen bu Ramazan ayıda Allah Ta'ala hammalarımızını, ibadetlerimizini Rabbim kabul eylesin inşallah. Ramazan ayının avvalgi 10 kunligi rahmat 10 kunligini xotimasiga yetkazib, mag'firat 10 kunligini inşallah başladık. Allah Ta'ala'nı özü mag'firat dahasida günahlarımızını Allah mag'firat qilmog'ini, bandamız, xatokormiz, xatolarimizga tavba qilib, tavbadan so'ng Alloh taolo gunohlarimizni kechirmog'ini Robbim hammalarimizga nasib qilsin inshaalloh. Alhamdulillah Alloh taoloni fazli ila bugungi kunlarda roza tutish ham inshaalloh odat tusiga kirdi. Rozaga muvofiq Alloh ob-havoni ham o'zining rahmati ila to'g'rilab bandaga fazilat o'laroq yaxshilik va fazl o'laroq biz u sizga taqdir qilmoqda. Alloh taoloni o'zi barchalarimizdan tutayotgan ro'zalarimizga osonlik, kechqurun o'qiydigan taroveh namozlarimizga qabullik bersin. Bugungi oylarda ehsonlar qilyapmiz, iftorliklar, zakotlar beryapmiz. Alloh taoloni o'zi dargohida husnu qabul aylasin. Aslida bu ehsonlar kim uchun? Biz uchun, o'zimiz uchun. Aslida bugungi kunda biz birovga marhamat qilishlikni o'ylayapmizda, lekin aslida bu ehsonlar, yaxshiliklar, birovni qo'llab-quvvatlashlar, birovga berilgan zakotlar, iftorliklarni o'zi aslida o'zimizga ajr, o'zimizga mukofotni qaytib kelishligi, o'zimizni inshaalloh himoyalamog'imiz va inshaalloh mol-u davlatlarimizni ko'payib borayotganligiga asosiy sabab va dalillar bu. Bandani bugungi kunda qilayotgan amallarining aksari o'zi uchun. Aslida birovga yordam beraman deb, aslida biz Allohdan yordam olyapmiz bugun. Birovga ehson qilishlik negizida Allohdan ehsonni so'rayapmiz. Birovni mushkulini yengil qilishlik asnosida sababidan Alloh bizni mushkulimizni oson qilishligini Robbimizdan so'rayapmiz. Aslida bu ish to'g'ri. Chunki banda shunga buyurilgan, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam biz u sizga shuni buyurdilar va shuningdek bugungi kunda kimnidir bo'ynida ba'zi bir qiyinchiliklar bo'layotgan bo'lsa, og'irliklar bo'layotgan bo'lsa, banda sabr qilsin. Sabrning evazidan Alloh taolo har bir bandaga inshaalloh yaxshilikni taqdir qiladi. Zamonasida ruslar bilan turklar urushgan bir vaqtda Ruslarni qo'li baland kelib, turklarni diyoridan anchagina, taqriban 2000 ga yaqin turk asirlarini Rossiyaga, ya'ni Sibir tomonga olib keladi. Ya'ni ishlatishlik, asir olishlik maqsadida. Hikoya egasi so'zlab berayotgan yigit aytadi, u asirlar ichida menga yaqin tanish o'rtoqlarim ham bor, amakilarim ham bor, jiyanlarim ham bor va otam ham bor dedi. Biz Turkiyadan Rossiyaga temir yo'li poyezd orqali kelayotgan vaqtda Alloh taoloning taqdiroti ila bir kasallik tarqaldi. U kasallik bilan birin-ketin asirlar o'la boshladi, odamlar o'la boshladi. Endi o'likni temir yo'lda vagonda saqlasa hidi chiqadi, noqulay holat bo'ladi. Asirlarni derazadan poyezdning eshigidan uloqtiryapti ular. Allohning taqdiroti ila deydi, otam ham vafot etdilar. Otam ham vafot etish chog'ida ular qayerdadir, sahrodami u, qaysi yurt, qaysi mamlakat ekanligini biz bilmaymiz. Otamni ham poyezddan tushirishlikka, ya'ni uloqtirishlikka majbur bo'lyapmiz, deyapti. Otamni uloqtiryapman,
otmaylik deb sekin ohista qo'lim bilan tushirishlikka harakat qilyapman. Mirshab keldi-da qo'limdan urdi dedi. Otam qo'limdan tushib ketdilar, vafot etgan dedi. Endi u qayerda u kishi, u qaysi diyor edi, u qaysi joy edi, u qaysi yurt edi va u qayerga biz otamizni qo'ydik qabrlarini va u qaysi joy ekanligini men bilmayman dedi. Taqriban 2000 ga chiqqan Turkiyadan chiqqan asirlar to Sibir diyorigacha kelguncha taqriban 300-400 tamiz omon qoldik dedi o'sha vaboda. Qolganlar o'lib ketdi, o'liklarni yo'lda tushirdilar. Va shu asnoda biz ishni, xizmatni, asirlikni davom ettik dedi. Nega bu voqeani aytib beryapmiz? Ramazonda ishim og'ir deyotganlar. Ishim og'ir, mehnatim og'ir meni. Men kambag'alman, yeyishga ovqatim yo'q deyotganlar bugungi kunda. Qanaqangidir bahonalarni ro'kach qilib, ro'za tutmayotganlar uchun aytyapmiz buni. Biz asirlikda bilamiz, Sibir diyori, Rossiya diyori o'rmonzorlardan iborat. Biz daraxt kesamiz, ishimiz shu. Daraxt kesamiz va bir kishiga biz biriktirilganmiz, rus oilasiga biriktirilganmiz. Otiga qaraymiz, moliga qaraymiz, supur sidrini qilamiz. Bizga xuddiki qulga munosabat qilgandek munosabat bildiradi. Nima qil desa shuni qilamiz. Nima nevasiga? Bir ta nonning choraktasining hisobiga. Bizni bir kunda yeydigan ovqatimiz mana shu. Bitta nonning choraktasi, yarim ta nonning yarmi. Shuni hisobiga biz ish qilamiz yillar davomida deyapti. Men bir kun o'rmonda daraxt kesyapman, bir odam ko'zimga ko'rindi. U odamni men aniq taniyman dedi. U kim? Poyezdda otamni tushirayotgan vaqtda qo'limdan urgan Mirshab. Va men uni oldiga borib so'radim, birodar, sen meni tanidingmi dedim. Mirshab aytdi, yo'q, tanimadim dedi. Men unga voqeani eslatdim, u esladi. Keyin men undan so'radim, nega meni qo'limdan o'sha paytda sen urding dedim. U aytdiki, sen meni gapimga quloq solmayapsan, o'likni qo'yib yubormayapsan deb, tezroq qo'yib yubor deb, men qo'lingdan urdim dedi. Men aytdim dedi, biz o'likni nima qilamiz o'zi? Biz yerga ohista qo'yamiz. Kim o'lik qo'ygan bo'lsa, qabrga ohista qo'yadi, otib yubormaydi. Men ham endi ilojimiz yo'q qabr kovlash yoki yo'limiz uzun, biz uni men otamni qo'yib yubormoqchi edim, lekin ohista qo'yib yubormoqchi edim. Sen tezroq qo'yib yubor degan maqsadda meni qo'limdan sen urding dedi. Mirshab ham aytdi, men bunday deb o'ylamadim, sen qo'yib yubormayotganliging uchun meni gapimga quloq solmayapsanmi deb o'yladim dedi. Meni kechirasan dedi, xizmatchilik dedi. Men seni to'g'ri tushundim dedi. Chunki u asir yigit juda ochiq ko'ngil yigit edi. Xizmat qilsa astoydil qilardi, ish qilsa qalbdan qilardi. Biror bir xo'jayinni vazifa buyursa, qalban uni his qilib sodiq xizmat qilardi. Va otlariga daraxt kesishdan keyin otlarga qarardi. Uni mahallani nomi chiqdi. Qanday nom? Xuddiki merganlar o'q otganda aniq bir joyiga yetib borgani kabi u ot ushlashlikda, ot ushlashlikda. Agar arqon otsa, bittada otni gardaniga, ya'ni bo'yniga ilishardi. Shunaqa kim otini ushla olmasa, darrov buni oldiga olib kelardi, arqon berardi qo'liga, bu bittada otni bo'yniga tashlab berardi. Shunaqangi nomi chiqdi buni. Aytadi, yillar o'tdi, vaqtlar o'tdi, yana ruslar bilan turklar urushib qoldi. Urushganda ruslarning zodagonini o'g'lini turklar o'ldirgan emish. Va shu maqsadda ruslar turklarga qattiq
ginalashib Rossiyada bo'lgan turklarni o'ldirish payiga tushdilar deydi. Alloh taoloning fazli, endi bu bo'lgan voqeami yo'qmi bilmadik. Shunaqa shu narsani payiga tushib qoldilar. Men turkman deydi. Necha yildan beri Sibirda yashayapman. Tilim ham ruslashib ketdi. Ruschani yaxshi o'rganganman, lekin men turkman dedi. Va men jon talvasasidaman dedi. Hattoyinki qanaqangidir ko'chada yurganimizda bizni olib urushlar, bizlarga qurol tirashlar, bizlarni qochdilarimiz shu narsalarga sabab bo'lar dedi. Bir kun mahallada yuribmiz. Xabar keldi, bir kishi botqoqda cho'kiyapti. Sen aynan keraksan, chunki uni hech kim qutqara olmayapti, o'zi qutqarishlikka borsa o'zi ham botib qoladi, sen uni oldiga arqon tashlab ber. Men bordim deydi bir odam, botqoqda taqriban bo'g'izigacha botgan. Qo'l oyoqlari ishlamaydi, botib qolgan, birov uni oldiga bora olmaydi. Va men unga arqon tashladim. Bir ikki tashlaganimdan keyin og'zini oldigacha arqon bordi. Ya'ni u tishlash maqsadida. U tishlasin, biz uni tortib olaylik. Bo'g'izdan olsa, mabodo nafasi qisilib o'lib qolishligi mumkin. Men uni og'zining oldigacha arqon tashlab berdim dedi. Va u nima qildi? Tili bilan olib, uni tishladi. Biz uni sekin-sekin tortdik. Keyin u qo'liga oldi, qo'li bilan arqonni oldi, biz uni botqoqlikdan xalos qildik. Va shu zaylda uning bir nechta o'ntadir tishi, o'ntadan ziyod tishi shikastlangani, ba'zi biri joyidan chiqib ketgani, ba'zi birlari sinib ketganligini bir ko'rdik. Tishku mayli, lekin joni omon qolgandan u odam xursand. Va u jonini saqlagan odam aytdi: "Sen kimsan, birodar?" deganda, "Men turkman" dedi. Botqoqda cho'kayotgan, cho'kkan odam aytadi: "Men rusman. Meni o'g'limni turklar o'ldirdi va shuning munosabati bilan men butun Rossiyadagi turklarga isyonchi, ya'ni ularni o'ldirish payida bo'lgan odam edim. Men shu fikrimdan qaytdim" dedi. Ya'ni bundan keyin sen turk bo'la turib, meni jonimni saqlaganing uchun butun Rossiyadagi turklarga biz teginmaymiz, o'rtoq bo'lamiz" dedi. Alloh taolo fazl ayladi unga. Bu aytadi, yana hayotimiz davom etdi. Kunlar o'taverdi, yillar o'taverdi. Yillar o'tgan sari biz mahallada necha yillardan beri yashaganimiz uchun mahalla o'zimizniki bo'lib qoldi. Hamma meni taniydi. Men bir ikki ruslarning jonini saqlaganman va men yaxshi arqon otaman, ishimda mustahkamman, qanaqangidir ishning mutaxassisiman. Meni ko'pchilik oldimga keladi deydi. Va shunda biz o'sha paytda otlarimiz aravalarga bug'doyni tegirmonga etamiz. Yo'l pastlik va balandlikdan iborat deydi. Va o'shanda ham buning astoydilligini qarang turkni. Men eng birinchi boraman, qaytishda eng oxirgi bo'lib qaytaman. Birinchi boramanda tegirmonga qolganlarni bug'doyiga yordam beraman. Eng oxirgi o'zimni bug'doyimni o'tkazamanda kelayotganda hammani tinchitib, birovlarga yordam berib keyin kelaman deydi. Bir kuni yo'l asnosida kelyatsam, hammani otiga, aravasiga mindirib, unlarini, kepaklarini mindirib jo'natganimizdan keyin oxirgi yo'lga chiqdim. Bir odamning oti, ikkita oti, aravasi bilan jarlikka yiqilgan ekan. Butun hamma odamlar to'xtasa, unga yordam bersa, orqadan kelib arava tiralib qoladi. Yordam bermaydi. Bizda ham xuddi shunday bo'ladi-ku, mana katta magistral yo'llarda tormoz bersa orqada kelib bittasi tepib qolishligi mumkin yoki ko'rmay qolishligi mumkin. Ko'pchilik yordam bergimiz kelsa ham, yordam berish fazilat ekanligini bilsak-da yordam bermaymiz lekin. Baloni chechilib qolgan, yordamga muhtoj, qo'l ko'taradi, yordam ber deb, birodar, bunday qilmaymiz biz. Yo'limizni davom ettiraveramiz. Nima deymiz? Tinchgina borganimiz yaxshi. Yo'lda biror bir aziyat beradigan musurmi, g'ishtmi, shoxshabbami ko'rsak, uni olib chetga tashlash fazilat ekanligini bilamiz, lekin qilmaymiz. Nega? To'xta deymiz, chetga saqlab, yo'lni ustiga chiqib, o'sha g'ishtni olib chetga ol, bitta mashina kelib meni ursachi yoki bir kishi signal bersachi,
yo ta'bimni xira qilsachi deymizda, to'xtagina deymiz, jimgina yo'limni davom etay deymiz. Bizda ham bor shunday. Qolgan odamlar unga xuddi shunday qilib ketishgan. Men oxirgi bo'lib hammani tinchitib kelyapman, ko'zim bilan qarasam, ikki otliq jarlikka ketgan odam uni qutqara olmayapti, o'zi ham otdan chiqa olmayapti. Hatto menga qaradida yordam so'ragisi ham kelmadi. Nega? Chunki shuncha odamdan yordam so'ragan, yordam bermaydi deb hafsalasi pir bo'lgan. Yordam bermaydi endi bular. U mendan yordam so'ramasa-da, men otimni chekkaga qo'yib, qorlarni kurab, uni avval aravasini, undan keyin o'zini, undan keyin ikki otini chiqarib yo'lga qo'yib, qaytib otiga mindirganimda u birodar aytdiki, "To'xta, sen kimsan?" dedi. "Men turkman," dedi u. Endi Sibirda havo sovuq, shunaqangi bosh kiyim kiygan, quloqlari va og'izlarini ham yopgan holatda sovuqdan. U odam aytdi, "Birodar, bilaman sovuq qotgansan. Yana buning ustiga sovuq qotsang ham bosh kiyimingni yech." Men hayron bo'ldim. "Nimaga? Shuncha sizga yordam berdim, men yana bosh kiyimimni yechtirasizmi?" deganda, "Yo'q," dedi. "Sen meni to'g'ri ma'noda tushun. Seni hozir yuzlaringga ham muz tushgan. Yanoqlaring qizargan. Sen bosh kiyimingni yech, men seni yaxshiroq ko'ray, tanib olay. Seni vaqti keladi men topaman. Sen meni jonimni qutqarding. Joyi kelganda, vaqti kelganda men seni topaman. O'shanda tanib olishliging uchun iltimos, sen bosh kiyimingni yech," dedi. "Men," dedi, "bosh kiyimingni yechdim. Kiyimimni yechdim." U aytdi, "Bo'ldi. Bosh kiyimingni endi kiy. Men seni tanib oldim. Men seni umuman ismimdan chiqarmayman. Sen ismingni aytgan, ayt deganda, meni ismim Bekir," dedi. Uni ismi Bekir edi. "Tanib oldim," dedi. Va aytadi, o'sha voqea bo'ldi, taqriban 6-8 oy o'tgandan keyin Sibirdagilar menga bir ruxsat berishdi endi. "Senga yoki yer beraylik. Sen shu yerda uy qurib beraylik, bola chaqa qil. Yoki sen agar diyoringga ketmoqchi bo'lsang, senga ruxsat, sen ket endi. Xizmatni ham qilding, sen bizga yaxshilik ham qilding, aka-uka ham bo'ldik," dedilar. Bu aytdiki, Bekir aytdi, "Bu joyda qiladigan ishim yo'q, tanishim yo'q, oilam yo'q. Men endi qarindoshlarim, endi o'zimni yurtimga qaytaman," dedi. Butun qishloq ahli meni poyezdga chipta olib, meni kuzatishdi deydi. Kuzatgandan keyin meni chiptam 6-chi vagonda joylashgan edi, 6-chi vagon. Biz vokzalga boryapmiz, qishloq ahli men bilan xayrlashyapti va poyezd darchasidan, derazachasidan bir kishi meni Bekir deb chaqirdi dedi. Men hayron bo'ldim, men turk bo'lsam, bular rus bo'lsa, hozirgi joy Sibir bo'lsa, meni ismim bilan chaqiradigan kim ekan dedimda, qaradim. Qaraganimda bir Sibir ahlining zodagonlari, tanasida shuba, qimmat bosh kiyim kiygan, qo'lida qimmat qo'l qoplar kiygan katta bir zabardast barzanga odam turardi. 3-chi vagondan meni chaqirayotgan edi. Men unga yuzlandim. "Labbay," dedim. "Seni chiptang nechinchi vagonda?" dedi. Men aytdim, 6-chi vagonda." "Yo'q," dedi u. "Sen mana shu 3-chi vagonga chiq. Men bilan birga ketasan, qayerga aytsang shu joyga men seni tashlayman," dedi. Men hayron bo'ldim. "Mayli," dedim, yuklarimni berdim unga. Yuklarimni berganimdan keyin kupega o'tirdik. 2 kishilik vagon ekan, bizda ham bor-ku. 2 kishilik yotib ketadigan. U aytdi, "Men har doim safarga chiqsam, mana shu 2 kishilikning 2 joyini band qilaman. Ya'ni birov menga xalaqit bermasin. Ya'ni xonada, poyezd xonachasida bir o'zim ketay. Shuning uchun bir joy bo'sh. 6-chi vagonga borib turma, o'tirma. Sen mana shu joyda men bilan birga bor," dedi. Va men undan so'radim, "Nega?" "Ey Bekir," dedi, "sen meni tanimadingmi?" U aytdi, "Men aytdim, yo'q." Va u bosh kiyimini yechdi. "Tanidingmi meni?" dedi. Men aytdimki, "Yo'q. Men mana shu joyda tegirmondan kelayotgan vaqtingda sen meni jonimni saqlab olgan odam menman," dedi. Bekir aytdi, "O'sha payt
qoshlaringiz, kipriklaringiz muzlagan edi, yanoqlaringiz qizargan edi. Siz bosh kiyimingizni yechmagandingiz. Men sizni tanimadim, unutib yuborgan edim ham hattoyinki, mana shu gapni aytganingizdan keyin meni esladim dedi. Biz birga suhbatlashib ketdik. Suhbatlashish asnosida katta ko'priklar, katta jarliklar oldidan o'tardik biz. O'tayotgan vaqtimizda men yuragim huvillab ketardi. Qanday bu temir yo'li katta ko'priklar, jarliklar ostidan o'tadi-yu, bir korhol bo'lmaydi deb yuragimdan o'tkazdim. Biz Astraxan, qanaqangi davlatlardan o'tib biz Turkiyaga borishimiz kerak edi. Taqriban poyezd bir kun yurganidan keyin deydi, poyezdda qattiq gumburlash bo'ldi va biz eshitdikki, orqadagi vagonlar relsdan chiqib ketganligi uchun poyezd yo'ldan chiqib ketib, vagonlar chiqib ketgan. Odamlarning ko'pisi halok bo'lgan degan xabarni eshitdik. Ya'ni o'sha paytda 6 ta vagon ketyapmiz. 6-chi, 5-chi, 4-chi vagon o'sha qattiq silkinishdan relsdan chiqib ketib, ilgagidan chiqib ketib yiqilib ketgan. Va poyezd to'xtadi. Ancha vaqtdan keyin to'xtadi. Qutqaruvchilar keldi va aytishdiki, orqadagi 3 ta vagonning odamlarining ko'pisi vafot etgan. Tirik qolgan bo'lsa ham juda qattiq talofat ko'rgan degan xabarni eshitdik. Alhamdulillah deydi Bekir, men salomatman dedi. Meni qo'limdagi chipta 6-chi vagonning chiptasi edi dedi. Shunda men taajjub bilan aytayapmanki, aslida o'sha payt tegirmondan kelayotgan vaqtda men u birodarimni jonini saqlab qolganman deb o'ylasam, aslida men o'zimni jonimni saqlab olgan ekanman. Agar unga yordam bermaganimda, u meni 3-chi vagonga taklif qilmagan bo'lardi. Men 6-chi vagonda qolardim, yo o'sha payt qattiq jarohat olib nogiron bo'lsam bo'laman, yoki vafot etgan bo'lardim deydi. Shunga aytadi Bekir, aslida dunyoda odamlarni qilgan yaxshiligi o'zi uchun Alloh o'ziga qaytaradi va bugungi kunda asirlikda biz daraxt kesardik, xizmatlar qilardik, nima evaziga? Chorakta nonning evaziga o'sha payt Ramazon bo'lganda biz roza ham tutardik. Shuncha og'ir mehnatni ham qilardik deydi. Birodar, bugun roza tutmayotganlar chorakta non yemayapti. Ular butun nozu ne'matlarni yeyapti bugun. Alhamdulillah. Bugun iftorliklar tarqatilyapti. Bizlarni bugun ishimiz daraxt kesish, mollarga qarash va ma'naviy hujum. Biz asir yoki birovni quli emasmiz. Diyorimizdan chetda emasmiz masalan. Ko'pchiligimiz alhamdulillah musofirda yurganlar ku bundan mustasno, Alloh ularga baraka bersin. Lekin ko'pchiligimizda mana shunday imkoniyatlar bora turib, bugun birovga yordam bermasak, bugun ro'zada qanaqangidir bahonalar qilsak, birodar, siz o'zingizni bir o'nglab oling. Biz hali alhamdulillah mustaqillikdan keyin qiyin davrni ko'rmadik. Alloh bizga fazil berdi. Kimdir qiynalgan bo'lsa, qiynalayotgan bo'lsa, Allohni ularga fazli. Inshaalloh ular ham najot topishadi. Ularga bir yaxshilikni duo qilamiz. Lekin ko'pchilik masjidda, yaxshilikda, fazilatda, amniyatda bugungi kunda hayot guzaronlik qilyapmiz. Alloh taoloni o'zi fazil versin. Allohni o'zi yaxshilik bersin. Mana shunda biz usiz bugunda eng katta ne'matimiz hurmiz, musulmonmiz. Alloh bizga imkoniyat berib turibdi. Mana shu imkoniyatlardan go'zal foydalangan holatda hayotimizni davom ettirsak, ibodatlarimizga mustahkam bo'lsak, Alloh taoloni o'zi fazil aylasa, Alloh biz u sizni dunyo va oxiratda saodatli qiladi inshaalloh. Nega bu gapni aytdik? Taqriban 10 kun ro'zani tutib qo'ydik birodar. 10 kun tutib qo'yib charchaganlar bor oramizda. Endi bu yog'iga 4-5 kun yoki shu 10-chidan 20-chigacha ro'za tutmay, undan keyin oxirgi 10 kunlikka tutaman deyotganlar bor.
Boshida 10 kun Ramazonda tarovihga qatnashdik, shu bilan endi Laylatul Qadr kechasida paydo bo'ladiganlar bor. Birodar, mahkam turing, haqqoniy bo'ling birodar. Allohga qanday yondashsangiz, Alloh ham xuddi shunday yondashadi sizga. Bugun noreal, nohaqqoniy yondashsak, Alloh taolo ham umrimizdagi, rizqimizdagi bizni moddiy va ma'naviy, ijtimoiy ahvolimizga shunday yondashsa, biz nima deymiz? Kunimiz og'ir bo'lyapti, muammolar ustma-ust kelyapti, men qiynalib qoldim deymiz, birodar. Aslida siz dinda, ibodatda o'zingizga kengchilik yaratib bering, ibodatga mustahkam bo'ling. İnşallah Alloh taolo hayotimizni ham, umrimizni ham, ilmimizni ham mukammal qilib qo'yadi. Mana shuning uchun Alloh taolodan so'raylikki, Ramazonning oxirigacha mukammal holatda roza tutaylik. Mukammal holatda tarovihga qatnashaylik. İmon bilan, ixlos bilan bugungi kunlarda zakotlarimizni, iftorliklarimizni, ehsonlarimizni beraylik. Qo'ni-qo'shni, aka-uka, opa-singil, xish-aqrabolardan xabardor bo'laylik. Alloh taoloning o'zi hammalarimizga fazil bersin. Dunyo va oxiratda saodatli qilsin. Hammalarimizni inshaalloh duolarimizni ijobat, hammalarimizni kengchilikda, amniyatda Alloh hayot guzaronlik qilmog'imizni Robbim nasib qilsin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'mal nasir. Bi rahmatika ya rahmanir rahim.